Xudo xohlasa, yurtdoshlar, 14-iyun kuni yana savdolar boshlandi уже. Umr aka, siz bilan boshlaydigan bo'ldik har doim, ha? Assalomu alaykum. Bizning go'sht sifatli da, zo'r da, shuning uchun kelaman. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kunda 100 so'yiladi yana, xudo xohlasa. Uka, yaxshimisan? Молодец. Umr aka, mol so'yildi bugun, nima bo'ldi bu tushuntirib. O'kiz go'shti bugun, xudo xohlasa. Bugun ham o'kiz. So'yib oldik mana. Klient mol ekan. Ha? Obunachini mol ekan, so'yib oldik. Obunachilar molni o'zingiz so'yib oldingiz. Ava. Uyda ishonchli boqilgan yem, ha? Xudo xohlasa. Shokolad o'pishim go'sht kelaveradilar. Ma'lum-ku, go'shidan ham mana bir. Peshindan ham ma'lum, ama xohlasa 95 ming so'mdan o'tib tashlayın go'sht. 95 ming so'mmi? Kelaverasizlar. Ha, endi ochib boshlaymiz bular. Ha. Bu akşamdan qolganimiz bu. Heh. Akşamdan qolgani bu. Bular, ha? Go'sht ava. Bular. Akşam ustalar qoldirib ketdik. Birisi bor edi, постоянный go'sht oladi. Ha. Yerda. Yine go'shtlar kelaveradilar yine. Xohlasa o'tib Yine tashlayın. go'sht. Mana go'sht yandan cho'zsangiz ham mana bir. Ha, o'tib tashlayın. Shokolad o'zi xalq go'shidan 95 ming so'mdan. 95 Shokolad ming so'm. go'sht yine. Hozir sog'on vaqt erib ketaveradi. O'kisi Ava. go'shti, xudo xohlasa. Ko'rinib turibdi-ku. Bunday qalinglik olmaydi-ku qacharda. Ava. Gap yo'q. Savdolansa baraka bersin, charchamagan. Aytib qo'yibman shu. Bor size bugun ham ketadi sizni kanalingizdan. Bugun ham Ava. bizning kanaldagilar yomon ketdi, lekin bu erkalar, ha? Yomon. Bosa bosa obunachilarimiz bo'lsin-da. Ketsin. Biratala ko'rgandan like bo'lsin. Gap yo'q. Chiroyli Ketdi. Negativlar yo'qolib, chiroyli kommentariyalar boshlanib ketdi. Ha. Gap yo'q. Mag'an? Молодец. Gelsinlar sizni kanalingizdan, gelsinlardan aytdim, olib bo'lib 90 ming so'mdan pul berib ketaversinlar 100 gramm olsam. Ana yurtdoshlar, 90 ming so'mdan o'kisi go'shti. 10 kilo bor, 5 kilo go'sht olsam, degangiz 7 90 ming so'm. 88 ming so'mdan 88 ming so'mdan. Ava, 10 kilo, 5 kilo olsam. Ana. Go'shtlarni ko'ring keling. Azozdan bilan go'sht kilogram ochildi-ku. Ha. Go'shtni go'sht yapan tushirib ko'ring, solishtirib ko'ring, go'shtni sifatini baho bering. Solishtiramiz. To'g'risida go'shtni sifatini baho berib olaveringlar. Gap yo'q. Xudo xohlasa Menda undan obunachilar cho'lashlik ko'ramiz. ne gurungim yo'q. Bir tur ishlayman, shu bir tur sotaman. Manim kuyna. Ha. Bu akşam malım yağı. Bunu bu malın yağını alıver. Aldıktan çerni Yağ qalını bilan nechadan yurak edi yağını ya? alıver. 28 ming so'm bu yağ. 28 ming so'mdan. Aksiya bo'lsa. Bag'ir aksiya ketdimi? bo'lsa. Bag'ir ketdi o'zi. Bag'ir ketdi yurtdoshlar, ko'rdinglarmi? Sirrozi. Azon bilan, xudo xohlasa. Yine. Men bu yine çervizini kalını bu yine. Semizligine qarang ama Ha. kardi. Ana yurtdoshlar. İnan bu yine bürek yağısı. Buna hazır. İçine büreklerini alıp taşladık da istenedi da içine bürek Ha. bilen dursa yağı. Hem de sen holdingada olmasak bu yine bulkıldab yatıb yine. Gap yo'q. Nishin deyman, qarang. Keladi, sizni kanalingizni baribir stolovchilar ham baribir ko'radi-ku. Ha. Ish puldan beraber hemen bir bugun. Necha so'm? 10 25 ming. 25 ming so'mdan. 25 ming Pısırdab so'mdan. turibdi yine, Ey, pısırdab. Gap yo'q ana. Lekin ko'p olsin 5 yodan o'tsa bo'ldi. 25 ming so'mdan 5 pulni berib 5 ketaversin. kilodan ziyod oladi. Olmadik. Xudo xohlasa. Buni hozir Ana yurtdoshlar. so'rib turmasak sasiydi, to'g'risi yashirmayman men uni. Masalan, Холодильник kim nechik ishlaydi bilmayman, lekin холодильник ka men o'zim свежий yog'ni diqib olib ishlayman-da. Gap yo'q. Limon Молодец. diqsang zo'r turadi-da. Albatta. Qovurg'alarimiz 85 ming, 78 ming beraman go'shti bilan. 78 Qovurg'alar ming. 70 ming so'm, 68 ming so'mdan beraman kanalingizdan kelsa. Ana yurtdoshlar, kanal Общем, nomini aytib kelaverasizlar, xudo xohlasa. Manzura, muzika o'chirib aka. Mansur muzikasi. Muzika. Muzikani? Ha, ana. Shuning uchun mikrofon qo'yib keladigan bo'ldim, uzoqdan ko'p ham olmaydi. Ava, ava. Xudo xohlasa shu Kelaveradilar, aksiyalar. ina, ina. Pashka verajak bo'la ina. Etine qarang, mana boqqan. Endi hali to'g'risi mol hozir uxudan turib turibdi. Masalan, odam ham shunday uxudan Ava. Turgan vaqtida chalanma chikki bo'lib turadi-ku. Ava. Magan tushirib qo'yib kelib, shunday o'zini tushirib ketgan go'shtini danamin gaz. Endi ochib boshlaymiz hali. Bo'ldi. Yani xudo uxudan xohlasa. turib oynaga qaratamiz-da go'shtni. Mana gap yo'q, молодец. Siz ham og'i kundan kun erta kelasiz. Erta kelib vaqt ben qalan qo'yib berishim kerak. Chiroyli, Уже ava. meva bozor videosi tushdi hozir. Qo'ymay. Ava. Молодец. Xudo xohlasa Yine bir dehqonlarimizni şey- o'zlaridan tushirib. Ha, ema qarang, ina, ina, ema qarang. Mana yurtdoshlar. Ina verjurtdi. Ina. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Ina. Kundagisi kunda. Ina verjurtdi. Ina do'stlar, buna qarang. Narsa, narsa lekin. Xudoylarga lekin. Ajoyib, Ina. ana. Shokolad vaj lekin. Xudo xohlasa yurtdoshlar keladi. Go'shimni ko'rsinlar, aytdim qilsa, 1 gram gap topsalar, o'zingizga bog'lansinlar. Nomeringiz Ya, bor? Nomeringiz Albatta. bormi? Nomerim bor. O'zingizga kanalda. bog'lansinlardan sen nechun Mardonbek masalan bunday chiqarib yuribsan, yo'q vaj deydigan odamlar bo'lsa, shu go'sht, masalan, shu o'lchanib turgan go'sht mendan Ha. Men 3 marta roziman deb ham aytaman, 1000 marta ham aytaman. Mut barabar. Xudo xohlasa jaloba bo'lmaydi. Sababi go'sht sifatli. Ava, masalan, vaja ishonmasam deb turib o'zim ne qo'yib bilinman Albatta. ko'zim, ema qarang. Masalan, men shuni masalan to'ychilarga turib Qirqovurdagi ishlatadigan bo'lsa, o'zini 80 ming so'mdan ham qo'yib beraveraman. Shu turishi. Biqinni ava. Xudo xohlasa. Alangan. Mana do'stlar. Hech kanalda bunday turib chiqishligi. Shuning uchun men oqshomgi videoni обложка sida 88 ming so'm deb yozib qo'ydim. Ko'p odam kommentariyaga lekin yo'q, unday negativ bildirmabdi. Sababi videoni ko'rganlarda boshdan. Ava, masalan, 85 ming so'm, Ava, masalan- 75, 75 deganman. Masalan, bunday 75 degan. Ko'rsinlar, masalan, men to'g'ri tushunsinlar. Masalan, men hemen aytib turibman, bir molni sel yasinlar. Ha. Shuning uchun do'g'ansiga 85 ming so'mdan to'ya beramiz. Men shu masalan, men shunday molni 95 ming so'm, 93 ming so'mdan beramiz bularni. Masalan, qachar so'yadigan bo'lsak, bo'g'mon qachar so'ysak, 88 ming so'mdan beramiz. Yo'qman. Lekin butun mol olgan odamga Selim просто biz ham buni aksiya qo'yib turganimiz raqobat uchun qo'yib turibmiz bu yerga. To'g'risida, masalan, har masalan, menga qarang, masalan, neden necha kommentariylar не то yozilgan, hammasi to'g'rilanib yotir. Ava. Bu yerdan aniq xalq yeb ko'rib olib turibdi. Albatta. Masalan, mana qarang, gelsinlar, ko'rsinlar, ko'rish aytdim kutingdan shu negativ yozadilar. Men boshqa bir qassobman, ilishim bilan, men birov bilan raqobatlashmayman, masalan, to'g'risi. Ava. Ishim yo'q meni birov bilan. Gelsinlar, masalan, ko'rsinlar, men birovni ishlatib yozadi, ishlatib so'ylaydi, nov so'yadi, meni ishim yo'q u bilan. Ava. Gelsinlar именно o'zi bilan. Birinchilardan kelsa to'rtinchi messiga gelsinlardan go'shtni olib ko'rsinlar. Ata polvon, assalomu alaykum. Ko'rsinlar, go'shtni olib ko'rsinlar, pulini yeb ko'rib bersinlar, baring ana. Voy, kerak. Agar ham manga qarang, sizga bir gap aytayinmi? Ava. Shu ne negativ yozadilar 2 kilo go'sht shunday men beravering. Gelsinlar, imiq o'zim aytsam, men ketini shunday bilmay yozib qo'yverdim. Yeb ko'rib Qani yozib yo'q, qoladi. qarang, yo'q. Go'shtingga bir yeb ko'rik qana desin, puli kerakmidi shunday beraveraman. Shuning uchun Masalan, bizan ham masalan, men ham masalan negativ yazsalar qaram keladi. Shunda sen albatta. dang'i to'rtda tursang, ishlasang, beri arzon bersam, ep kelsang, ham sifatini ep kelsang. Yana xalq baribir nolishsa bo'lmaydi axir. Endi zarari yo'q. To'g'ri, masalan, Bir meni ikki ko'ra negativ olmaydigan, любой yerda bo'ladi u. masalan, meni ko'ra olmaydigan, masalan, nechasi boshqa. Masalan-da, to'g'risi. Endi bu narsani bundayda, Ava. manimcha u oddiy xalq yozmasa kerakda uni. Ama o'zlarimiz ichimizda da u vech. Unda oddiy xalq bechora Ava. quvonib xursand bo'lib yozib turibdi. Ava. Bo'stondan ham kelib, Gudursun Olib taraflardan turibdilar, ham ava. kelib olib turibdi. Ko'rsinlar, masalan, aytsam, Mardonbek uzdan keldim. Birovlar aytadi-ku, masalan, sungaklatib beradi, sizlar masalan, pulni qaytsa. Yo'q, men oqshom ham aytdim shuni. Gelsinlar, masalan, menga 1 kilo go'shtni o'lchatsinlar. To'shni 1 kilo 95 ming so'm bo'ladi deymiz-ku. Ava. Men Mardonbek uzdan keldim desin, 90 ming so'm bersin. Men bir narsa deyman. Yo'l kiraya Alın ana kissasini qoladi Ava. yurtdoshlar, xudo xohlasa. Barang 10 kilo emas, 5 kilodan o'tsin 88 ming so'mdan bersin pulini. Ana yurtdoshlar, xudo Endi xohlasa. bu aksiya masalan bu hamma vaqt ne Молодец, bo'lavermaydi. avvalambor sizga rahmat. Ava. Kanalimiz obunachilarini Kelaveradi. hurmat etib, shunday aksiyalarni qo'yib turibsiz. Joningiz omon bo'lsin, barakasini Telefon bersin sizga. nomerimizni aytsak Ava. 97 355 14 00. Xudo xohlasa Kelaveradi. to'y bo'lishi shart emas yurtdoshlar. Bemalol Любой vaqtida o'zlaringiz kelaverasizlar. kelishib 5-6 odam bo'lib kelishib Ava. bir Masalan, meni ikisini so'ydirib olsanglar ham yine bo'laveradi. yine. Uch besh ham 95 ming so'm bizada ya. Xorazmda ne baribir 10 ming 20 ming go'shtdan qimmat yuradi-ku. Ava. Bizada shu baho shu. Shu bahodan qo'yib 95 ming so'mdan любой vaqtda kunda bo'ladi. Ana. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Kelaveradilar. To'y beraman deganlar, ko'proq go'sht olaman deganlar Umrbek akamiz bilan Ava. bemalol. Men lekin Bog'lanaverasizlar. birov bilan raqobatlashib nima ish ishlayman, o'zim Umrbek aka, lekin shuni bilaman, bu borishda siz go'shtdan narxini tushirib tashlaysiz, ishonavering. Kesib turib, mana deydi. Молодец ag'a. Masalan, sizga bir nima o'ylab tushunsa, Mana 100 ming so'm qolish shart emas, ishlatib ayting. 1000 so'm qolsin, barakatini bersin. Xudo Men xohlasa. xo'jaligim masalan, bunga qarab qolgan ham yo'q. Albatta. Hobbiyim meni ishim otam kasb, masalan, biz 3-4 avlodmiz. Devasim Sulton qassob degan naqd qilmoqman. Aynan. Umar qassob deganni bolasini Simon qassob, Omar qassob. Kasbingizdan barakat toping. Ava. Молодец, xalq uchun shunday aksiyalarni qo'yib Ay, turibsiz. rahmat. Bu zo'r. Kelavering, biza to'liq shu avjini so'yaveramiz. Xudo xohlasa joningiz Xudo xohlasa, omon bo'lsin. Shunday 2 dana katta angus so'rab qo'yibman. 80 million so'm salkami. Xudo xohlasa shuni olsam, shuni chiqarib, shuni so'yamiz. Bo'ldi. 95 ming so'mdan so'yamiz. O'zingiz chaqiraman. Xudo xohlasa. Molni shu olib, живой вес o'lchab turg'ani hammasini tushirib chiqarasiz. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo 100 ming xohlasa. so'yamiz o'sha. Ko'rsatib, Bo'ldi ko'rsatib ag'a. beramiz. Gap yo'q. Joningiz omon Yaxshi. bo'lsin, charchamang, elni xizmatidan xudo xohlasa. Yaxshi. Yurtdoshlar kelaverasizlar, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi. Sari boladan mendan boshqa emas, qarang. O'zi sari bola, iri bola turadi shu yerda. Kelsanglar, Tamam. ko'zdan shu yerga tushadi. Yaxshi. Xudo xohlasa. Yaxshi ag'a. Yaxshi. Tovuqlancha so'mdan bo'libdi. Assalomu alaykum. Ha? 32 ming? 32 ming so'm. Kilosi, ha? Seligi. Kolbasalar necha so'mdan? Xudo xohlasa, ha? Shunday baholar. Tayyor manyokisi bormi? Endi bo'ladimi? Endi ishlayotirsang, kelaveradilar xudo xohlasa. Shashlik ham ketaveradi yana. Tovuqni manyokisi ham bor shu yerda. Shu bahodan 32 mingdan ham tayyor. Yarmarkani ichida yurtdoshlar kelaversa. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Ey, sizdan bir tapish qiyin bo'lib ketadi, ayrim vaqtda. Mikrofonni berib sizni 2 soat so'ylataman nishon. Rang mikrofon. Mikrofonni taqing. Voy xudo shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Sağlık yaşım. Aman sağlık Namaz yetmişse. yetmişse sağlık yaşım çıkışlar. Armanla sağlık yaşım. Namaz yetmişse takkanma. Zo'r ag'am. Chik bo'lib turibdi. Bo'ladi Go'shtlar, zakonni xudo xohlasa. Go'shtlar 90 ming so'mdan berilib turibdi. 90 ming so'mdan öküz Avo, go'shti. Öküz go'shti. Xudo xohlasa ertang, xudo xohlasa Aha. 400 kilo öküz so'yamiz xudo xohlasa. 400 Azon kilo bilan. Avo, xudo xohlasa. Yarmarkagami? Avo, birinchi yedinni bo'ladi xudo xohlasa ertang. Azon bilan Nasib, so'yamiz xudo shu öküzni xudo xohlasa. Katta öküzni. 400 Go'shtlar kilolik bo'lsa. Avo. Bugun qachar so'ydik, lekin go'shtimiz oz qoldi. Oqshom ostatga boradi, öküzni go'shti. Vam öküz. Aha. Sifatli garantiya go'shtimiz xudo Bu yoq xohlasa. qacharmi? Avo, bu yoqniki qachar yana. Ko'rinib turibdi. Bu Ha, öküzda bu akşam Ha. azroq qoladi. Yo'q. Kattaroq öküz so'ydik, xudo xohlasa. Xohlasa yana Yog'larni 30 ming so'mdan berib turibmiz yana. 30 ming so'mdan. Avo, yog'lar 30 ming so'mdan berib turibmiz. Zigiriklarni 70 ming so'mdan berib turibmiz yana. 70 ming so'm. Avo, o'lchimiz beramiz yana 70 ming so'mdan. Dillarni 80 ming so'mdan beramiz. kilodan. Katta Bu öküzniki Farqi yo'q. qachonniki avo. bu kiloga tartib Kilo beriladi. tartilaveradi avo, berilaveradi. Yana bag'irlar Bu 70 ming dillarning so'mdan foydasini ham aytib o'ting siz. Yosh bolalarga beramiz. Eng zo'r, lekin bir odam yeyish kerakda, bu ikki odam emas. Bir odam yeyish. Bir odam yeyish kerak, shu qoni kam bo'lsa, agar narsalar bo'ladi. Qonni sразу diklaydi bu Avo, dil avo. degan narsa. Eng narsa. Yana bag'irlar 70 ming so'mdan beramiz bag'irlar. 70 ming so'mdan bag'irma xudo Bağırlar. xohlasa. Yine bıkıllar tuttu yine kaçan yine öyle kula. Bulan 80 ming so'mdan beraveramiz kes. Qovurg'alari bor yine 70 ming so'm yine. Ana Shkalam beramiz öyle kula. Go'shtlarimiz trade yine go'shtlardan ham ma'lum yine kula qilasa. Yine No, go'sht. shashliklardan chiqib turibdi. Shashliklari 100 ming so'mga tayyorlab beramiz. 100 ming so'm so'mdan tayyorlab. Öküzni go'shidan avval tayyorlab beramiz. 100 ming İçinde o'zingiz qo'shasizmi o'zlarini yo so'm. piyoz Tayyorlab yo'q, hamma narsasini hech narsasi Ha, kerak. o'zingiz O'zi qo'shadi. tayyorlab, bir taqlab beramiz. Moyak Oq sezonda bidon sabab deb beramiz, avo. Oq bidon deb beramiz. Bu yani 70 ming ijjon deydi, undi go'sht emas bizaniki. Qolmaydi. 100% garantiya. Bu bizaniki oqib qoladigan ijjon emas. Ijjonimizga garantiya qo'yib beramiz. 70 ming so'mlik ijjon emas u. Bu ijjon ham bor, 70 mingligi bizlar ham taqlab beramiz. Unda hatto lekin 100 ming so'm halol shu mol so'yilgan mol edi. 100% go'shimiz. Mana telefonlashib keladilar. Ava 94 bilan nomer 906 26 26. Xudo xohlasa azonda katta öküz so'yamiz 400 kilo. Ertang azonda kelaman. Avo, xudo xohlasa. Tushirib ko'rsataman. Ertang Bo'ldi, sal kechroq gap yo'q. kelishim mumkin. Bo'ldi, Xudo gap yo'q. xohlasa Endi qo'ldan ertang mol kelgancha- bozorga xudo xohlasa. Avo, tushirib mol bozordan chiqib to'g'ri Bo'ldi, kelamiz. kelamiz, Kelaverasizlar, xudo xudo xohlasa og'amiz xizmatda. Sog' bo'ling og'a. Go'jalar necha so'mdan bo'ldi? Assalomu alaykum. 10 ming so'm. Toza ekan, ang ozib pishdi. Az yine kaynar. 10 ming so'm kilosan. Chakidan ang. Çekiden mi? 10 ming so'mdan yurtdoshlar kelaverasizlar. Yarmarkadan chiqqandan shu yerda engamiz. Shu vay shuni ayting. Shundan qaytib bering deb inovatamiz, tartishamiz, ang. Dehqon o'zlarini. Tartışış ekan, Yaxşı neyse bular. halal bo'ladi ekan. Halol bo'ladi, tartishib olgan ama Tartishma halol bo'ladi. Hey gap yo'q. Tartishish kerak. 7 ming aytsang, deb bo'lmasa 500 so'm qaytib berib beradi yengam. Ha, молодец. Xudo xohlasa yengamiz yana kelaversan. Yarmarkadan chiqqan yerda turasan ammo. Halollik bo'ladi. Bizga shundan shu o'zbekda halollik. Yo'q, buni bilaman, tartishib olish kerak. Bizda bozor deydi-ku. Ota bobong bozor. Kelasan tartishib olaverasan bu yerda. Yaxshi yenga, sog' bo'ling. Shaftollar nechadan bo'pti? 115 ming so'm. Qimmat-ku. Rangini qarab bilib olaman, dema. Короче, olib sotadiganlar ko'proq yomon ko'radi-da. Rangini bo'zraytirib qaraydi-da. Betar tushirasim keladi keyin. Yog'lar nechadan bo'pti og'az bugun? Assalomu alaykum. Bular 20 bo'lib turibmi? 3 litr ekan 64 ming so'mdan. Keladi, Yana shuning deb turgan ekan bugun. Endi xudo xohlasa videoni o'tkazib ko'rsanglar, dehqon bozordan, dehqonlarimizdan hamma narsani narxlarini bilib o'tamiz xudo xohlasa. Yaxshi kayfiyat tilagan holda. Basing basavering, basing basavering. Tandıra degan vaqtda aytaman, basing. Chut-chut qolib turibdi demakini. Tarvuz nechadan keldi xudo xohlasa bugun? 2000 so'mdan bo'lib turibdi. Nerni tarvuzlari? Qarshin tarvuz. Yo'q, kattayib ketdi bu, qarshin tarvuzlari. Qashqadaryo, Surxondaryo tarvuzlari kelib yotibdi. Azon bilan xudo xohlasa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bor bo'ling. Tarvuzlar nadan bo'ldi bugun? Tarvuz 1,5 so'mdan. 1,5 ming so'mdan. Xudo Yangi xohlasa. bozordagi Xorazm klubi. Yangi bozor. O'ttima 1300. Yana yurtdoshlar. 1200 ham beramiz. 1200 ham beramiz. 100%. Mana yurtdoshlar, tarvuzlar Dastlabdan beramiz. Dastlabki bor. Dastlabki bor. Mana yurtdoshlar, dastlabkidan foydalanaversin. Necha olish kerak? Dastlabki bo'lishi uchun 100 kilo bo'lsa bo'ladi. 4 kilochining. Qovunlarning Qo'li 3000 so'mdan yurtdoshlar, xudo xohlasa. Zamchaning Zamchamiz. 3000 so'mdan yurtdoshlar. Nomer qoldirib keting aka og'a. Igna tarozni ko'rishingiz mumkin. Kasblar. Qip qizil hayvon qaranglar yurtdoshlar. Yerga qo'ygan. Nomer 99 99lik 216 216 45 52. 45 52 yurtdoshlar. Telefon orasida dastlabki bor deyman. Namozovda. Damazda uylaringizga olib borib beradilar. Sizda bozorga kelib yurishdan shart emas, xudo xohlasa, og'a. Gap yo'q. Charchamanglar, rahmat sizlarga. Kichkina qiz bosib ketadi hozir. Yengi almancha so'm bo'ldi bugun? 5000 so'm, qaralmi? Qaralli 4dan al 3ga 10 mingdan. Bu 3 kilosi 10 mingdan eng maydasi. Mana yurtdoshlar. Bular 4000 so'mdan qizil olmalar. Yani ko'rishingiz mumkin, xudo xohlasa. Banan ne? Banan 18 ming so'm yurtdoshlar. Yaxshi, savdosi baraka bersin yenga, charchamanglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz ana? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Videoni ko'rdingizmi? Beklerni satıp qo'yganda geldingizde kıyamet hep gelmedi. Ko'p ko'rdingizmi? Yettim. Nechadan berdingiz erikni? 100 kilo yaptım. 100 kilo. 7'den ben. Haydim yaxshi. Taziklere otursak 8. 8 ha. Aydın xudoga shukr, shol tutqapti ang bo'lgani. Necha so'm bo'ldi kilosi? 30'da turpuz yarış veren. 30 dan kelishiladi ang. Xudo xohlasa yurtdoshlar. Anamiz yana kelaverasiz. Hozir sotib ketadi bu xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Xudo xohlasa. Yaxshimi ota? Sog' bo'ling. Pomidor necha bo'libdi yenga? Assalomu alaykum. 12 ming. Bolgarskiy nang? 7 ming so'm ana yurtdoshlar. Bodring arzonladimi? 2000 bo'lib qolibdi. Yurtdoshlar, bu yerda 2000 so'm ekan. Xudo yaxshi. Novla 5000, olmalarmi? Olmalar 5000 so'm. Qizil olmayın yurtdoshlar. 5000 so'm. Shirali olmang. Yo, rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat. Xudo xohlasa ko'rib kuzatib boraveringlar ham dehqonlarimizdan bo'ladi. Erik necha so'm bo'pti? Assalomu alaykum. 4000 so'm. Ay? 4000 so'm. Yaxshi. Yashil necha so'm? 5000 so'm. Adına söyleyeyim mi? Jiyan neden bo'ldi? 12 ming so'm bo'pti ana. Murabbani olib bosaveradilar olib, ang. Bodring necha so'm bo'pti? Assalomu alaykum. 2000 so'mdan ang. Bilammi? Kashkan ang. 6000 so'mdan ang. O'zamiz kashkan, mesni. 6000 so'mdan olib tashlab. Yaxshi, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, yaxshimisiz? Yana gideceğim. Kallama deyajak bu. Bozor zo'r bo'lib turibdi. Bu yerni o'zi yarmarka bozor bo'lib ketdi ko'rsanglar, qarama. Bodringlar necha, pomidor necha bo'libdi? Assalomu alaykum. 12. Bular 12 ming so'mdanmi? Svijik, ha? Yurtdoshlar. 12 ming so'mdan sviji pomidorlar xudo xohlasa. Shaftoli? Şapkalı 10. Shaftoli 10 ming so'm. Ancha shaftoli deyiladimi bu? Ancha shaftoli, ha? 10 ming so'mmi? Qaytamizmi ko'proq olinsa ablanchaları? Gelir. Kelaversin. Yashilmi? Hareket. Rahmat. Yenga navon sotdingiz? Assalomu alaykum. Chiyaming? Ne? Bunu da Ha, chiyalar nereden qo'ydik? Ko'paytirib beribmiz-ku. 13 ming? 11 ming. Mana yurtdoshlar, chiyalar 11 ming so'm. Bular 11,5 ming so'm. Ha? Ana yurtdoshlar, chiya ko'p ina har doim. Chiya ko'p ina, har doim bor. Karam necha so'm bo'libdi? 4000 so'm ekan karam. Yaxshi. Karamlar 4000 yurtdoshlar. Eriklar neden bo'libdi bugun? Erik 5 so'm. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? 5000 so'm. 5000 so'mdan yurtdoshlar eriklar xudo xohlasa. Hammasi bir xil baho. Nov erikmi, nuqulimi? Yok, nikel degan. Nikel. Yildir erik. Gap yo'q og'a, yaxshi, sog' bo'ling. Shaftoli necha so'm bo'libdi? 12 ming so'mdan yurtdoshlar. O'zamiz shaftolimi bu? G'uljirab turibman, qaranglar mana, voh voh, sop sariq ekan. Mana, xudo xohlasa kelaverasizlar. Yaxshi, sog' bo'ling, rahmat. Chesnoq necha so'm bo'ldi? 25, 25. O'zimiznikimi? Nesini, yaxshi. Qaytiladi, ang aytilganda. Geldi. Chiya nedan bo'ldi? 14? 14 ming so'm. Qimmatladimi chiya? Ha? Ha? Siyan sezon tamom bo'ldi axında. Ha. Sence son buldu. 14 ming deydi. Yashirincha so'm? Ha, iyi. 8 ming so'm. Maydasimi? Telefoncha so'm? Ha, 2,5 ming. Karamcha so'm bo'ldi? 5 ming so'm bo'ldi tashla. Kilosi 5 ming so'm. Ha. Bugun bozor zo'r. Hozir tarvuz, qovun, yana o'tib turgan baholarni chiqaramiz, xudo xohlasa, yurtdoshlar. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Shaltut necha so'm ekan? 25 ming so'm. O'tiraveringlar, yuzlarni tushirmayman. 25 ming so'm. Baklajan necha so'm ekan? Necha so'm arzon? O, do'stim qalaysiz? Assalomu alaykum. Bagaj 7. Baklajandan? Baklajan 1. Baklajan 4 ming so'm. Ay. Tovuq yo'qmi? Tovuq. Bozor kuni bo'ladi. Ertan chiqaramiz bu. Gap yo'q, xudo xohlasa. Gap yo'q, normal. Nerede uyingiz? Nerede? Boshqa 12 emas. Assalomu alaykum. Olmonchadan ketdi. Yaxshimisiz? Xudoga shukur. Yaxshiman, Allohga shukur, rahmat. Borman-ku, kelibman gunda. Gunda kelaman. Yo'q, axir narsasi to'g'ri. Ha. Tushundingizmi? Ha. Kashfiyot bo'yicha. Sizlarding sen shu. Ha. WhatsApp'tan. Bo'ldi. Yaxshi. Ata yaxshimisiz? Zemrada borsam domala javlatga desangiz bormi, boshqa maslahat qilamiz. Bo'ldi ata, xudo xohlasa nasib. Nasib. Oldingizmi axir? Yo'q, buni sotamiz. Ha, sotasizmi? Yaxshi. Yo'q, rahmat ata. Yedik yana. Novini saylab, novini necha so'mdan sotamiz? O'ptimdan yubayik, qo'yik buni, g'altak paltaki bilan. Necha so'm beramiz aka. Futbolchilar. 15 15 ming so'mdan futbolchilar. Katta kichik topiladi razmeri. 15 ming Oo. so'mdan. Tutqani 15 ming so'm. Ha, mana bular 10 ming so'mdan aka. Mana yurtdoshlar. Futbolkalar. Aksiya bo'lyapti, kelinglar mana. Bugun bayram o'rtoqlar. Aksiyani yarpsiz 15 ming so'm bo'lsa yurtdoshlar kelinglar. Saylaganlar futbolkalar. Kelinglar mana. Aksiya bo'lyapti. 15 ming so'm. 15 ming so'm. 80 olasiz, sizga tushadi mana. Bo'ldi mana sizga tushadi. Bo'ldi gap. Bugun shu yerda turasizmi? Aksiya bo'lyapti. Bugun bo'ldi, kelaverasizlar do'stlar, xudo xohlasa. Aksiya 15 ming so'mdan tutgan futbolchilar. Kelaverasizlar. Uka, nov tutib o'tiribsan? Ha? Nov bu? Nov bu? Necha so'm bu? Pulni bilmaysanmi? Jiyan, neden verdik? Salomu alaykum. So'rab turibdi shuni. Kimdan so'rading bu? Necha so'm aytdi? 13 deb turibdi, 12 beraman deydi. 13 deb turibdi, 12 beraman degan bo'lsa? 11dan olib turibdi deb. Ha, bu yoqdan bor ekan, lekin ko'rib yotirmiz. 11 deb edilar. Mana shu o'p ko'proq sotib turgan xotin bu. Zamchalar necha so'm bo'pti? Assalomu alaykum. Zamchalar 4000 dan kilosi. 4000 so'mdan kilosang, katta kichik ketaveradi. Tamam, kiloga, kiloga. Kiloga faqat. Tamam, kiloga. Ana yurtdoshlar. 4dan kilosi qimmat. O'zlarimizga mesnimi? Uydan Karchik sizdanmi? karchiga 6000, arg'i 4000. Al, necha so'm arg'isi? 4000 so'm ekan yurtdoshlar. Yashil nedan bo'ldi? 4000 so'm ana. 3000 so'mdan. Mana assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bor bo'ling. Olmalar necha so'm bo'ldi? 3000 so'mdan yurtdoshlar olmalar. Erikning? 3000 so'm ekan. Yaxshi sog'liq. Tarz necha so'mdan bo'pti? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Necha so'mdan ketdi? Kilo qovun beringlar 100 kilo. Neye Jo'rabek aka. Al. Tarvuzga savolga javob bering. Assalomu alaykum. Ha, tarvuz mesni bu. Necha so'mdan ketibdi? 1700 qo'ydik bu mesni. Bugun 1700 dan qo'ydik, hang Akşam mesimizni. Qashqadaryoda bu mesni. O'zimizki bu. Tamam, yangi bozor degan chiqdi. Xudo xohlasa endi yurtdoshlar. Tarvuz 100% javob. Pishgan. Katta katta ekan, hang. Birinchi terim. Katta katta. Mana aytib tashlab kelaverasizlar xudo xohlasa. 1700 местный tarvuz dedi. Bir dona, ikki dona, 2000. Optima 1700 dan, eng? Optima 1700. Zamchalar necha so'mdan bo'ldi? 4000 kirog'a, eng? Optima necha bo'lib turibdi? 3500 so'm Optima. Yaxshi, sog' bo'ling. Tarvuz nechadan bo'ldi bugun? Assalomu alaykum. Gundagi gap. Gundagi gap men bilib, akşam kechda nima ovqat yeding deb so'rang axir mendan. Gundagi gap desin. Necha so'm bo'ldi? Kiloga 2000. Optima 1700. Gap yo'q. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudo xohlasa yurtdoshlar tarvuz ko'p ko'rib turganingizdek, furasi bilan kelgan. Yaxshi, sog' bo'ling. Kashkan neden koyduk bugun? Assalomu alaykum. O bular 6000 so'm. Yashirmang. 6,5 ming so'm yashirin. Xalatinlik yashir, to'g'rimi? Mana optim narxlarda bo'laveradi xudo xohlasa. Bundan oldingi videoni ko'rsanglar, haqiqiy dehqonlar o'zidan kelgan vajlarni tushirib ko'rsatdim. Bundan oldingi videoni ko'rsanglar. Endi bu videoda solishtirib ko'raverasizlar o'zlaringiz. Assalomu alaykum. Buni o'ylanib turibsiz. Yerda gap qo'ydik. Erta gap qo'ydik, shunga xijala bozor. 9:30 bo'lsin kutib turibmiz. 9:30da keladi axir ko'p odam. a? Biza videoni qo'ygandan keyin videoni ko'rib keladilar xudo xohlasa. Videolarni ko'rib kelib turibdilar. Gap yo'q. Молодец. Yana shu bahodan aytilgan baholardan beri O'zgarmadi shu. Aytilgan internetdan chiqib aytilsa shu baho. Молодец. Karam 3000 so'm tamom keladilar 3000 so'm. Talab etib olaveradilar 3000. Gap yo'q. Ana yurtdoshlar. 3100 ham beramiz, 3000 so'm beramiz. 3000 so'm. Yuzini ham olib tashlaymiz. Gap yo'q. Молодец. Charchamanglar, yaxshi, rahmat. Buna o'ylanib tursiz. Bratim qalay, sog'liq yaxshimi? Assalomu alaykum. Noisini dizib boshlading, asta-asta avvalgi holatına qaytayotir endi. Молодец. Qo'yaveringlar qani, navbatib olaveringlar, kelaman xudo xohlasa narxlarga. Yashirni sotasanmi? Qaysi gashirni? Sot. Kashka oxir bu. Uni kechirdan o'tadi ular. Oldingizmi? Nechadan oldingiz? 6000dan. Xurshidbek yaxshimi? Sog'liq, assalomu alaykum. Kayfiyatdan nere? Nere? Boring axir bir video ating. Piyozlarni neden qo'ydik og'a? Uzunchaq uzunchaq piyoz, a? Bodringga o'xshaydi ekan bu. 4,5 ming. Gap yo'q. Yaxshi, sog' bo'ling. Tarvuzlar chatnab pishib yotdi. Chatirab. Yorilib yotdi. Tushgandan yorilganmi, pishgandan yorilganmi, kim biladi buni? Pishgandan yorilgan, a? Ana shunda gap. Pishgandan yorilgan bo'lsa mazalliku. Yonbosh tashlab yotdilar. Tarvuz neden bo'ldi? Assalomu alaykum. 1800. Ko'rib turganlaringizdek ko'p qizil yurtdoshlar. 1800 dan, to'g'rimi? Gap yo'q. Sog' bo'ling. Yaxshi. Otasi xursand. Assalomu alaykum. Ketdi. To'xtash yo'q. Tarvuz neden ketdi? Assalomu alaykum. Optimi 2 olib turibdi. Optima 2000 so'm. Ne uchun? 1700 dedilar ya tarvuz bilan tarvuzni farqi bormi? Tarvuz boshqacha. Optima 1700 dedi, bu yerda 2000. Demak, bu yerdagi Bu- Messi. Tushuntirib beringlar-da avval. Bu yupqa tarvuz. Hay молодец. Qo'chaqi yupqa mazali tarvuz. Bu bir keyin kommentariya yozadilar-da, ne uchun bu yoqda 1700 dedi, ne uchun bu yerda 2000. Shuni tushuntirib bersangiz juda zo'r bo'ladi. Gap. Yine in shu tarvuzda yupqa Yupqa po'chaq bo'lgani sababli Ava, shirali. gap yo'q. Ham svejiy narsa. Свежий. Nerniki? Qashqadaryo. Qashqadaryo'niki. Mana yurtdoshlar. Kelaverasizlar. Ketib yotdi yana. Kilo, kilo. Mana ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'mdan bo'ldi og'a tarvuz? 1800 optima. 1700 optima. Mana yurtdoshlar. Nerni tarvuzi? Qashqadaryoning tarvuzi yurtdoshlar. Kelaverasizlar xudo xohlasa. Yaxshi. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum deb qolaverdim, iziga bastirdingiz. Shu haydadingiz, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Og'irmang ishlar bilan. Charchashlar yo'qmi? Yo'q charchash. Молодец. Lekin charchashni yo'qligini sebebi bor. Havo? 9:30 ondan burun yetemem ben. Şimdi endi uyumayayım bir dakika. Bo'ldi shu 9:30 onacha o'zi zo'r shu. Aylanma yaramız akırdayım. Siz yoshingizni şimdi yurish nasib etsin bizlar ham. Yoshingiz nechada hozir? 2'ye 70. Ey maşallah, Xudoyim yetirgey bizlardan. Shunday 70 yoshga kirib, shunday yursak biza borku. Xudo Rahmat. xohlasa zo'r bo'ladi. Yoshingizga yetirgey Xudoyim. Ay köne pazarda mı on yollarda gelirim ben? Köne pazarda. Молодец. Son bir yana ötkezin ben de indi pasyanını yırttı indi. Bu xudo xohlasa qarang, shu harakatda yurgan odam baribir sog'lom bo'ladi. Rahmet rahmet. Hem Hareket. aytadı yaş görmez. Shu falan ko'z Ben demas. gözleyip kazkan. Ko'z demas. Men ko'zim katta emas lekin. Başka böyle başka. Avam. Shuning uchun bir narsa qarab biring ota. Bu yapam böyle. Iloyim, iloyim. Yoshingizga yosh qo'shilsin, yoshingizga yetirsin xudo xohlasa bizlarni. Sog' bo'ling, charchamang. Mana yurtdoshlar, 70 yosh oz yosh emas. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ben xudo xohlasa 100 yoshga kirganman deb turibman. Xudo xohlasa, xudo xohlasa keling ota. Ko'rsatib bering. Xudoyim bergan yoshni yashayverasiz. Karatist bo'lsangiz avang. Zo'r bo'ladi, sog'lom bo'ladi karatist odam. Ishlab yuribmiz boya oyimiz bor. Молодец. Harakatda yurgan odam sog'lom bo'laveradi. Tondan yashab bo'lsam shuni chiqib olsa sataman dedi. Mana bu yoqdan olib keldim. Tushirdilar. Nima yaxshi ota. Charchamanglar, elning xizmatidan charchamanglar. Dim zo'r, ajoyib, yaxshi. Xudo xohlasa qo'llardan baholarni bilib o'taveramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Kech qoldingmi bugun? Kech ikkinchi videom bu. Ova. Bular отдельно tushiribman-da. Tarvuzlar nedan bo'ldi sizlarda xudo xohlasa? Tarvuzni mingdan beraveraman, optim kesalar, hozir kesalar mingdan beraveraman. Mingdan kilosini. Optimlar. Ana, nem tarvuz o'zamisan? Yangi bozor o'zi. Yangi bozor. Optima 1000 so'mdan. Ova, hozir kesalar optima mingdan beraveraman. Hozir bunda video bir soatdan keyin chiqadi, videoni ko'rib keladi. Bo'ldi. Bugun kesalar bo'ldi bugun. Bugunga 1000 Kami so'mdan. 100 kilo. Kami 100 kiloga 1000 so'mdan. Ova. Optima qana. Danaga Kilog'i 1500. kiloga 1500dan. Yurtdoshlar kelaverasizlar xudo xohlasa. Bozorda turadi yana ukamiz. Nomerlarni qoldirganmiz. Ha? Necha so'mdan bo'ldi zon? 3 tanasi 10 000 so'm? Mana yurtdoshlar, 3 tanasi 10 000 so'm ekan. 3 tanasi 10 000 so'm. To'g'ri qaragan. 3 tanasi 10 ming. Cho'tchi pishgan, ha? Men ham olib ketaman hozir. Yaxshi. Hozir mashina tarvuz ham yuklayman keyinroq xudo xohlasa. Video olib qo'ling. Meni yurtdoshlar. Ichini ko'rishingiz mumkin, sap-sariq. Tarvuzlar nedan bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum, yaxshimisiz? Kayfiyat Tarvuzlar 1700 so'm bor. Shirali tarvuz, Qashqadaryoning tarvuzi bugun kelgan. 1700 so'mdan. Tamam. Bugun keldi. Bugun geldi. Ana yurtdoshlar, palaklarni ko'rishingiz mumkin. 100% garantiya. Xohlagandan chakma qurib beramiz odamga. Pishgan 100%. Ana yurtdoshlar, javob deydi. Xudo xohlasa endi 150 kilo 100 kilog'ani dostavka etib beramiz. 4 kilo ichini. 4 kilo ichine. Dastlabkilar bor xudo xohlasa. Tamam. Xudo xohlasa yurtdoshlar 4 kilo ichini dastlabki bor deydi. Bemalol ko'proq olsa 100 kilo olish kerakmi kamida? 100 kilo olsangiz dostavka etib beramiz. Ana yurtdoshlar. 100 kiloga Tarvuzlar lekin garantiya. pishgan chaqmoq. Qora tuxum. Chakma qurib beramiz. Chaqmoq qurib olaveradi xudo Tamam. xohlasa. Nomerlar? Nomer 99 913 49 40. Yurtdoshlar telefon olaverasizlar. 4 kilo ichini dastlabki bor deydi. 100 kilo olsanglar bo'ldi xudo xohlasa. Tarvuz Uraverasizlar. shirali tarvuz lekin. Tarvuz shirali, ha? Tamam. Endi pishmaydigan tarvuz ham Endi qamog'i ava chiqadi. Qashqadaryoning bu. Qashqadaryoning bundan bir oy burun chiqdi axir. Gap yo'q. Yaxshi. Garantiya tarvuzi. Yurtdoshlar videolarimizni xudo xohlasa esa shu o'rinda yakunlaymiz. Qo'ldan kelgancha bir chetdan hamma narsani narxi ko'rsatib berdim degan umiddaman. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bir layklar bilan qo'llab-quvvatlanglar. Ko'p odam obuna bo'lmayin debdi. Shu obuna degan sahnaqa podpisasini bir bosib qo'yinglar. Har kun videolarimizni ko'rib kuzatib boraverasizlar shunda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yetkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.